O nadomat bo'lish kerak tavbada. Afs yoshida bo'ladi endi. Bolamchi ham qo'ygan, pistonchi ham qo'ygan. Menim qilsam kutmanda endi. Parvardigor o'zing kechirgin deysiz, kechirilmaydi u. O'z nadomat bo'lish kerak. Odam alayhissalom fanasi unutib yeb qo'ygan. 300 yil yig'lagan deydi shu gunohiga. 300 yil yerga tushgandan keyin. O'shanday bu qaydan kelib chiqadi? Allohning azamatidan bandani o'zini darajasini bilgandan kelib chiqadi. Alloh siz osongina osiy bo'layotgan bo'lsangiz, Allohni tanimayotgan bo'lasiz, azamatini ko'rmayotgan bo'lasiz, ulug'ligini bilmayotgan bo'lasiz, qadrini bilmayotgan bo'lasiz, qadrlamayotgan bo'lasiz, osongina gunoh qilayotgan bo'lsangiz. O'zingizni katta olayotgan bo'lasiz. Agar shariatni hukmiga ishingizda qarshilik bo'lsa, siz Xudoga o'zingizni teng qo'yayotgan bo'lasiz. Nimaga bundan hukm qiladi deb. Bandalik emas u. Ana shu taslim bo'lib qalbingizdan tavba qilganingizda keyin amallarga oson tavfiq bo'ladi.